Hozir bitta narsa ko'rsataman. Yuk mashina haydaydigan akalar xoh u bartovoy bo'lsin, xoh samosval bo'lsin, qaraydi, ro'parasida gruzovoy kelyaptimi, gruzovni. O'zi tekis yo'lda bo'lsa, pastga tushib turadi yoki bo'lsa strechnikga o'tib turadi yomon yo'lga. Iloji boricha yuk bilan ketgan mashinani to'xtatmaslikka, pamiq bermaslikka harakat qiladi. O'zim fura haydab yurgan paytlarim yo'l chetida uxlab qolsam charchab, to'xtab so'rardim, "Ey, nima bu yerda turibsiz? Nima xizmat? Nima yordam bera olaman?" deb. Qo'lidan hech narsa kelmasdan ko'ngil uchun so'rab qo'yardim. Mana misol uchun mana shu xovon samosvalni shofyorini men tanimayman, daje ismini ham bilmayman, kelishib videoga ham aytganimiz yo'q, misol uchun shu insonlar bilan. Mana chetda to'xtab kutib turibdi o'tib ketishimni. Chunki men Gurjonga kelyapman-da. Men 7 yildan beri gruzovoy haydayotgan bo'lsam, hali birorta gruzovoyni men ko'rmadim yo'lda, bir-birini siqib pamiq berganini yoki urushganini. Gap yo'q. Chunki yo'l azobi, go'r azobi degan narsa bor. Bu azobni bular tortib ko'rganda, yo'lda qolib qiynalib, qiyinchiligini ko'rgan insonlar, ko'cha ko'rgan insonlar hech qachon bir-birini yo'lda qoldirib ketmaydi yoki bir-birini bunday qilib qiyin ahvolda, qiyin vaziyatda tashlab ketmaydi. Gap yo'q. Boringlarga shukr.